Barchaga salom. Dangasa blogger kanalining like-larini ayamaydigan, kommentlarni yozib tashlaydigan aziz obunachilari. Bugungi sizlar uchun yangi videolarni taqdim etamiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ysangiz, biz uchun katta yordamingiz bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Mana bu kvadrat sikl katta yo'lga chiqib ketgani yetmagandek, yana politsiyani ustidan kulib, uning ortidan harakatlandi. Ammo politsiya uni ushlash uchun to'xtaganda, u qochishga muvaffaq bo'ldi. Mana bu yigitlar hatto mas haydovchilardan ham xavflidir. Shunday befarq odamlarda ham haydovchilik guvohnomasi bo'lishi juda qo'rqinchli. Mana bu kadrlarda esa bir-biridan o'tadigan ahmoqlar bir joyda uchrashdi. Ular burilish vaqtida o'zaro yuzma-yuz to'qnashdi. Bu yerda yigitlarning topi daryoga tushib ketdi. Keyin ular o'ylab o'tirmasdan butun qutqaruv operatsiyasini tashkillashtirishdi. Ammo qutqaruv operatsiyasi juda kulgili nihoyasiga yetdi. Erkaklar ayollarni tushunishi oson bo'lmaydi. Ayollar umuman ahmoq emas. Ular shunchaki xayolparastdir. Qiziq, nahotki uning xayoliga benzin boki shu paytgacha to'lish kerak edi degan fikr kelmayotgan bo'lsa. Mana bu esa men shu paytgacha ko'rgan eng o'jar haydovchi bo'ladi. U allaqachon manzilga yetib kelgan, lekin shunda ham to'xtashni o'ylamayapti. Nima deb o'ylaysiz? U o'zi nima qilmoqchi? Lekin har doim ham ahmoqona harakatlar zararli bo'lavermaydi. Ba'zan ular sizni shunchaki tabassum qilishingizga majbur qiladi. Lekin shunday xatolar borki, ular odamning o'ziga emas, boshqalarga juda xavfli bo'ladi. Qiziq, kim bu haydovchiga bunday yukni ishonib topshirdi ekan? Uning hech kimga zarar yetkazmagani shunchaki tasodif bo'ldi. Nima deb o'ylaysiz? Mana bu holat bo'lishiga haydovchining ahmoqligi sababmi? Yoki yo'lning sirpanchiqligi. Endi bu haydovchi vaziyatdan mashinaga zarar yetkazmasdan chiqib keta olmaydi. Bu yerda avtomobil video registratori juda qiziqarli vaziyatni tasvirga oldi. Kutilmaganda bir avtomobil orqaga yurib daraxtga chiqib ketdi. Bu voqea javoblardan ko'ra savollar juda ko'p. Bu yigit esa skuterni boshqara olmasdan to'g'ri daryoga tushib ketdi. Mana bu haydovchi jarima to'lamaslik uchun hatto qulflangan g'ildirakda mashinasini haydadi. Pul uchun odamlar nimalar qilmaydi deysiz? Mana yana bir e'tiborsiz odam. Bu qayiqning tumshug'i shunchalik baland ediki, hatto ko'prikka tiqilib qoldi. Ammo bu yigit muammoni o'z kuchi bilan hal qilishga muvaffaq bo'ldi. Hammaga ma'lumki, mototsiklni shlemsiz boshqarish taqiqlangan. Bu yigitlar qonunni buzishni xohlashmadi va vaziyatdan chiqishni yo'lini topishdi. Bu g'alati ko'rinsa-da, ammo xavfsizlik qoidalariga rioya qilgandek ko'rinadi. Menimcha bu yigitlarning g'oyasi like bosishga arziydi. Mana bunga esa qanday baho berishni ham bilmayman. Yo bu haydovchi juda professional, yo o'ta ahmoq. Buning hammasi uning natijasiga bog'liq. Uning bu yerdan o'tishiga ishonmas edim-u, ammo u buni uddaladi. Ko'rinishidan mana bu yigitlar jiddiy muammoga duch kelishgan.
Haydovchi qanday qilib bu yerga yetib keldi ekan? Hay endi bu yerdan chiqib ketish unchalik oson bo'lmaydi. Mana bu odam shamning o'rniga salyutni o'chirishga harakat qildi, lekin uning ustidan kulishga shoshilmang, chunki zamonaviy dunyoda deyarli hamma narsani ko'rinishi o'zgarib bormoqda. Bu qiz skuterda ketayotganda yerda yotgan pulga ko'zi tushdi. Keyin u skuterdan tushmagan holda pulni olmoqchi bo'ldi, lekin ko'rib turganingizdek, u pulni ola olmadi. Endi bu pullarni qaysidir diqqatli piyoda qo'lga kiritadi. Aslida tozalash bunchalik xavfli ish emas, lekin bu yigit xayoliga berilib, yamaga tushib ketdi. Bu yerda yuk mashina ag'darilib ketgach, yigitlar uni ko'tarish yo'lini bilamiz deb o'ylashdi. Ammo buning o'rniga ular yuk mashinani boshqa tomonga ag'darib qo'ydi. Agar haydovchi kranni tushirishni unutib qo'ysa, bu nimaga olib kelishini tomosha qiling. U atrofidagi hamma narsaga zarar yetkazyapti. Nahotki u buni sezmayotgan bo'lsa, yoki buni ataylab qilyaptimi? Nima deb o'ylaysiz? Ekskavatorni daryoning narigi tarafiga qanday o'tkazish mumkin? Ishchilar buning yechimini topdik deb o'ylashgandi. Ammo buning o'rniga ular yangi muammoga duch kelishdi. Endi buni suvdan chiqarish uchun uncha osonlik bo'lmaydi. Endi mana bu yuk mashina va avtomobilga e'tibor bering. Bu yerda kim xato qilganini men aniq ayta olmayman. Agar sizda fikr bo'lsa, uni kommentga yozib qoldiring. Rossiyaning yo'llarida har narsani ko'rish mumkin, lekin hayratlanmasa ham bo'ladi. Chunki Rossiyaga qish kelgach, eng yaxshisi tankda yurish kerak. Ba'zan yuk mashina haydovchilari kuzovni tushirishni unutib qo'yadi va buni juda kech payqashadi. Ularning kuzovi ko'prikka urilgach, mana bunga o'xshash holat bo'ladi. Kaliforniyadagi haydovchilardan biri hojatxonaga borish uchun katta yo'lning o'rtasiga to'xtagan bir qizni videoga oldi. Aftidan uning mashinasi yurmay qolgan va shuning uchun u boshqa haydovchilardan yordam so'ramoqchi bo'lgan. Balki u mast bo'lgandir. Bu yerda kimdir mashinasini juda noqulay joyga qo'ygan ko'rinadi. Mana bu haydovchi u yerdan chiqish uchun ancha ter to'kishga to'g'ri keldi. U buni uddalagan bo'lsa-da, lekin bir mashinaga tegib ketdi. Bu yerda juda ko'p yuk joylagan mashina yurishga qiynalayotganda, boshqa bir haydovchi unga urildi. Mana bu esa politsiyaning ishlash jarayoni. Ular mototsikldagi yigitlarni hibsga olmoqchi edi, lekin yigitlar mototsiklni tashlab yugurib qochib ketishdi. Bu hibsga olishdan ko'ra ko'proq yosh bolaning quylashmachoq o'yiniga o'xshab ketadi. Hamma ham nimanidir unutib qo'yadi, lekin yuk mashinasini qo'l to'rimiziga unutgandan ko'ra tushlik qilishni unutgan xavfsiz edi. Ammo eng dahshatlisini ko'ring. Ammo eng dahshatlisi xotiningizni tug'ilgan kunini unutib qo'ysangiz boshlanadi. Yo'lda mana bunday haydovchilar borligini bilgandan so'ng xotirjam yurib bo'lmaydi. Agar bu haydovchi yo'lda turgan ustunni aylanib o'ta olmasa, yo'liga yosh bola chiqib qolsa nima bo'ladi? Politsiyadan qochish uchun yo juda omadli, yo juda ahmoq bo'lish kerak. Nahotki bu haydovchi yuk mashinasida politsiyadan qocha olaman deb o'ylagan bo'lsa. Bugunga mana shu do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video haqida kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan Dangasa blogger. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.